بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى توفيق هداية إناية بلن بغنجة نبتك صحبتنا إن شاء الله بشرين أختالا بو صحبتنا منفعت لي تلسن حتى نفصل لدن أفو بلن بزلرن كشبسن أفرسن işlerimizni hak yolda sabit buluşu da özü yordamcı bulsun. Avazımız pasbar yetti mi? Avazımız pasbar yetti yanmış. Hop, şimdi avazımız yakışı mı? Hop, yüzüm korunma yaptı mı? Şimdi yakışı mı? Ovozimiz yaxshi bo'lib qoldi shekilli. Xo'p, suhbatni davom ettiramiz. Alloh taolo o'zi hidoyatimizda bar davom qilsin. Savol javoblar rukunida gaplashamiz. Inshaalloh ovozimiz sal yaqinroqdan gapirsak eshitilar. Xo'p, fikhi ma'noda, fikhi mavzuda savollar bor ekan, savdo ma'nosida. Abdulloh degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Telegram botimizdan o'qiymiz savollarni. Aytyaptilar: "Assalomu alaykum domla, bitta savolim bor edi. Biz bozorda savdo qilamiz. Xaridor biror narsa so'rasa, o'zimizda yo'q bo'lsa, hozir deb qo'shnidan olib, ustiga foyda qo'yib sotamiz. Shu ishimiz to'g'rimi? Harom yo makruh emasmi? Iltimos batafsil tushuntirib bersangiz, oldindan rahmat. Alloh ikki dinar saodatini bersin", debdilar. Xo'p, bunga o'xshagan savdo turlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan qilingan rivoyatlarda man qilingan bir qancha rivoyat yo'nalishlari, tariqalari bor. O'sha tariqalardan bittasida Hakim ibn Hizom radhiyallohu anhu, ya'ni sahobalardan zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib xuddi shu ma'noda savol beradilar. Hakim ibn Hizom radhiyallohu anhu. Qo'limga avvalo qalay bo'lmasa. Xo'p. Hakim ibn Hizom radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib: "Ey Allohning rasuli, bozorda ba'zi odamlar men bizdan narsa kelib so'raydi. Bizi o'zimizda bo'lmaydi, boshqa odamdan olib kelib, unga sotamiz, ustiga pul qo'yamiz" degan ma'noda so'raganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "La tabi' ma laysa 'indak" deganlar. Ya'ni o'zingni qo'lingda bo'lmagan narsani sotma deganlar. Mana shu hadis bor, yana boshqa bir hadis bor. Bu hadisni Imom Termiziy, Abu Dovudlar rivoyat qilishgan. Imom Termiziy sahih ham deganlar. Hadisni boshqa bir tariqalarida nahan nabiy sallallohu alayhi va sallam an bay'in mala yamlik yoki mala tumlak yoki mala yamliku. Mulk qilib olmagan narsani sotishdan qaytarganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Demak, savdo turlaridan biri sotadigan savdoyingizni o'zingiz mulk qilib olgan bo'lishingiz kerak. O'sha mulk qilib olishlik kalimasini fuqaholar bir qancha ta'rif qilganlar. Bu degani qodir bo'lishligi kerak. O'zini mulki bo'lsa-da o'zi qodir bo'lish kerak. Masalan, qochib ketgan sigiringiz bor. Qochib ketgan bilmaysiz. Ushlashingiz hali dargumon. Yo'q, qidirib yuribsiz.
o'sha qochib ketgan sigirimni senga sotdim desangiz, savdo savdo bo'lmaydi. Botil aqdomi bo'ladi, savdo buziladi. Xuddi shun singari bu mana bizni savdogarlarimizni orasida ham savdo ilmini o'rganib, buni taqvosiga, ibodatiga topayotgan pulini halol bo'lishligi harakat qilayotgan birodarlarimiz ko'p. Shu narsani so'rayotgan birodarga ham Alloh ajr bersin. Bu Malikada misol uchun boshqa joylarda telefon sotadiganlarda ko'p uchraydi. Bir kishi kelib telefon bormi desa, bor deydi, o'zida bo'lmaydi, qo'shnidan olib chiqadi. Olib chiqib ustiga $5, $10 qilib sotib oladi. Mana shu savdoning turidan zohir, hadisning zohiriga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytaryaptilar. Buni qanday qilib to'g'rilashimiz mumkin? Qanday qilib bu muammodan yechib chiqib ketish mumkin? Deyarli hammada shunaqa-ku, hamma telefonchi bir-birini taniydi. Hamma telefonchilar kimda qanaqa mol borligini biladi. Buni qanaqa yechamiz desa, buni yechimi har bitta odam kimdan mol olib sotayotgan bo'lsa, o'sha odamga o'zini vakil qilib qo'ysin. U odam aytsinchi, menda masalan iPhone 10 bor. Menda misol uchun Mi falon telefonim bor. 20 ta qoldi, 30 ta qoldi menda bor. Sen sot, senga narxi falon pulda. Undan yuqorisi senga deb qo'ysa, u buni vakili bo'ladi. Vakil bo'lib klient topadi, xaridor topadi. Xaridorga aytadiki, men olib kelib beraman deydi, o'zini vakilligini narigi do'kon egasiga taklif qiladi va undan molni olib ustiga 5 so'm qo'yib bunga sotsa joiz bo'ladi. Lekin kelgan xaridorga o'zida bo'lmagan narsani bor deb, u bilan savdoni kelishib, ustiga $5-$10 qo'yib, borib boshqa joydan olib kelib sotadigan bo'lsa, bu botil savdo bo'ladi. Shuning uchun avvalo savdoni hamma shubhadan xoli qilishlik uchun siz o'zingizni pulingizga qo'shni do'kondan telefonnimi boshqa narsani savdo qilib sotib olishingiz kerak. Birinchi yo'li shu. Savdo qilib sotib olasiz, keyin kelgan xaridorga kelishib sotaverasiz. Xohlang ustiga 10 so'm qo'ying, xohlang 20 so'm qo'ying. Olmay ketsa haqqi bor. Telefon sizda qolib ketadi o'zingizni qo'lingizda. Hech zararni men kirmayin degan savdogarlarda shunaqa tushuncha bo'ladi. Umuman zararga kirmay, nima? Xaridor kelsa, falon narxni aytadi, olib keladi, sotilmasa egasiga qaytib beradi, sotilmadi deb. Sotilsa foyda qiladi, sotilmasa zarar qilmaydi. Ya'ni risk yo'q. Bu shubhali. Yo sotib olishingiz kerak yoki unga vakil bo'lishingiz kerak. Vakil bo'lib, o'shani vakolati yuzasidan olgan narsangizni sotishingiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qilingan rivoyat, Hakim ibn Hizomning rivoyatlari radhiyallohu anhu, la tabi' ma laysa indak dedilar. O'zingda bo'lmagan, qo'lingda bo'lmagan narsani sotmagin dedilar. Savdo qilmagin dedilar. Bu qo'lingda bo'lmadi degan narsa qodir bo'lmaganing, mulk qilib olmaganing, o'zingga ega bo'lmagan narsangni sotishing joiz emas degan ma'noni ifoda qiladi. Mana shu o'rinda savdogarlarimizni savdo yo'nalishidagi ilmni o'rganishlari farzi ayin hisoblanishini ham aytib ketishimiz kerak. Savdogar odam qilayotgan savdosining halol harom masalalarini albatta o'zlashtirish kerak. Kimdir bilib qo'yib, bu odam o'ynab yuraverishligi to'g'ri emas. Chunki savdo juda nozik kasb hisoblanadi. Bilmagan odam savdo ichida riboning bir qancha turlari, botil savdoning bir qancha turlari, fosid savdoning bir qancha turlariga tushib qolishi mumkin. Uning oqibatida topayotgan mulkiga shubha aralashib qilayotgan ishlari shubhaga kirib qolishi mumkin. Savol so'ragan birodarimizga men ikkita yo'lni aytdim. Bittasi qo'shni do'kondan sotib olib, keyin savdo qilishingiz kerak. Sotib olishingiz kerak oldin, siz o'zingizni mulkingiz qilib olish kerak. Bo'lmasa qo'shni do'kondagi odamga vakil bo'lishingiz kerak. Uni vakili, un bilan oldindan kelishib shartnoma tuzib olishingiz kerak. Keyin uni mulkidan olib chiqib, vakillikda olib borib sotishingiz kerak. Bu joyda har xil holatlar bor. Vakil yo'lda molni yo'qotib qo'ysa nima bo'ladi? O'zini xohishsiz yo'qolib qoldi. Nima bo'ladi? Kim u molni to'laydi? Olayotgan anaqa xaridor molda ayb ko'rib qoldi. Ayb kimda sodir bo'ldi?
vakilda sodir bo'ldimi, oldingi mulk egasida sodir bo'ldimi, mulkni olayotgandami, mana bunga o'xshagan ko'p muammolar shariatni qo'ygan qonun qoidalari asosida yechiladi. Agar qonun qoidalariga amal qilinmasa, bu muammolarning orqasidan qarzdorlik, turli xil muammolar yuzaga keladi, o'shalarni shariat oldini oladi. Shariatning savdo borasidagi taklif qilgan narsalari nizoni oldini oladi. Nizoni oldini olishlik uchun shariat asoslarini o'rtaga qo'yadi. Ya'ni o'zingda bo'lmagan narsani sotma degani ertaga janjal chiqishi mumkin. Bo'ldi, iPhone bor, olib kelib beraman sizga, narxi qancha, faloncha. Pulini olib olgan, yugurib borib, narigi do'konga borib gaplashsa, olib olgan pulidan 10 so'm qimmat. Kelib yana 10 so'm qimmat aytadi, bu janjal boshlaydi. Hozir aytayotding, qani lafzing deydi. Bunga o'xshagan holatlar ko'p. Shuning uchun shariat o'zining qo'lida bo'lmagan narsani savdosidan qaytargan. Ilmini o'rganish kerak, ulamolardan so'rash kerak va savdoingizni halol yo'nalishini bilib olib, o'sha asosda savdo qilishingiz kerak bo'ladi. Abdulloh degan birodarimiz duo so'ragan ekanlar. Ukalari safarga chiqayotgan ekan. Inshaalloh bu jonli muloqotni kuzatayotganlar ichida ham Allohga yaqin birodarlar, do'stlar bo'ladi albatta. Sizlardan ham duo umididamiz. Bizni ham duo qilinglar. Bu safarga chiqqan musulmon birodarlarimizni ham duoyilarda eslanglar. Alloh taolo safarlarini bexatar qilsin. Arslonbek degan profil bilan Telegramga savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Qabristonga borib, u yerda Esham boboning qabri bor. Ziyoratiga kelganlar echki, qo'y, tovuq olib kelib so'yishadi, ovqat qilishadi. Shu to'g'rimi? Qishlog'imiz imomi bu qabristonga qaraydi debdilar. Savol umumiyroq bo'lsa-da, lekin nozik jihatlaridan savol beryaptilar. Qabristonga oborib, falon Esham boboning nomiga deb so'yilgan jonliqni yeb bo'lmaydi. Harom hisoblanadi. Chunki jonliq faqat va faqat Alloh jalla va aloning o'zigagina deb so'yiladi. Bismillahi Allohu akbar deb so'yiladi. Falonchiga deb atab so'yilgan jonliq butga atab so'yilgan jonliq kabi haromdir. Ehtiyot bo'lish kerak bunga o'xshagan narsalarda. Bunaqangi ziyoratgohlarda so'yilgan tovuq, qo'y bunga o'xshagan narsalardan ehtiyot bo'lish kerak inson. O'zini saqlash kerak va atrofidagi musulmonlarni bundan ogohlantirish kerak. Chunki harom narsa. Allohning nomini aytib so'yadi, o'tda ham ku deydi. Nimaga u yoqqa olib boradi? Allohning nomini aytib so'yadigan bo'lsa, bu yoqda ham so'yaversin. Nimaga qabristonga olib borish kerak? Nima sababdan olib boradi? Sababi aynan o'sha shirk mavzulariga mudoxil bo'lish uchun olib boriladi. Qabristonga olib qaysidir marhumning nomiga atab so'yishlik harom, joiz emas. Shariat buni mutlaq qaytaradi. O'sha endi imom qabristonga qaraydi degan gapingiz biroz nisbiyroq gap bo'lyapti. Qabristonga qarashi mumkin imomlarimizga qabristonlariga qarash, ularga e'tibor qaratib turish, obodonchiligi uchun, boshqa narsa uchun qarab turishligi bor. Lekin o'sha kimnidir qabriga atab to'yilayotgan qo'y, boshqa narsalarga imomlarni aybdor qilmaslik kerak. Balki ba'zilar o'zi imom deb nomlab olib turib o'tirgan bo'lishi mumkin. Agar chandiki, agar imomlarimizdan kimdir shu ishni qilayotgan bo'lsa ham, ularga diniy idora mas'ullari, ulamolarimiz kengashi, fatvo bo'limi jamoalari ularni ogohlantiradi. Nojoiz narsa to'g'ri emas, undan ehtiyot bo'lish kerak. Bo'ladi. Shariatni eng qattiq e'tibor bergan narsalaridan jonliq so'yilayotgan paytida kimnidir nomiga atab, kimnidir oyog'ini tagiga so'yib yuborishlik joiz emas. So'yiladigan narsalar ko'p bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgan paytlarida aqiqa marosimlari bo'lgan. Mushriklar ham qilgan aqiqalarni. Jonliq so'yishni bir qancha usullari bo'lgan. Mehmon kelsa mehmonning oyog'ini tagiga jonliq so'yish, safarga chiqadigan bo'lsa uni oyog'ini tagiga jonliq so'yish, bir yangi joy quradigan bo'lsa uni quradigan joyga borib jonliq so'yish, bunga o'xshagan jonliqlarning barchasi
shariat nuqtai nazaridan xususan ulamolar, hanafiy ulamolarning usuliga ko'ra qurbonlik joriy bo'lishlik bilan nasx bo'lgan. Qurbonlikni shariat joriy qilgandan keyin boshqa jonliq so'yishlar barchasi ilg'o bo'lgan, ya'ni to'xtatilgan. Har bitta qurbonlik, har bitta savob umidida qilinadigan qurbonlik faqat qurbonlik bilangina qolgan. Hatto bizda hanafiylar aqiqani ham nasx bo'lgan deyishadi. Mutaqaddimlarimiz, lekin mutaaxir ulamolarimiz sahih rivoyatlarni dan kelib chiqib mustahab amal deyishadi. Unga qilingan narsalar aqiqa marosimlariga mustahab amal qilsa joiz deyishadi. Shu ma'noda endi mehmon kelganda oyog'ini tagiga jonliq so'ydim palonchiga atab degan narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Go'sht ma'nosida so'yish so'yaverasiz. Safarga chiqib ketyapsiz, go'sht so'yib turib, ozgina go'sht qovurib olib ketayin, bo'laveradi. Safardan bir kishi keldi, go'sht so'yib mehmon qilaylik, bo'laveradi. Lekin savob umid qilishlik ma'nosida falonchining nomiga atab so'yilgan, piston eshon boboning qabristoniga atab so'yilgan, falonchi otaning qabriga atab so'yilgan jonliqlar harom bo'lib qoladi. Shariat buni qaytargan. Bu savol bergan birodarimizga ham rahmat. Nozikroq mavzuni aytib ko'taribdilar. Indamay kelinsa, indamay borilaveradi. Indamagan sari odamlarda bunga o'xshagan narsaga targ'ib ko'payaveradi. Ko'p o'rinlarda odamlar shunaqangi jonliq so'yish bilan o'zlarini diniy vojibotlarini qondirgandek bo'lib olishadi. Bo'ldi, bitta qo'yi so'yib qo'yadi, qabristonga olib borib, bo'ldi, bir yil namoz ham o'qimaydi o'sha odam. Nima, ha, palonchi otaga borib, qabrga biz qo'y so'yib kelganmiz-da, biz ham dindor odammiz. Bu dindorlik emas-da bu. Bu shirk amallarining qatoridagi ishlardan. Alloh taolo asrasin, bunaqa narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xo'p, Abdullohxon degan birodarimiz savol beryaptilar. Qora aka, assalomu alaykum. Savolimiz bor edi. Savdo bilan shug'ullanamiz. Klient pulini sanagani vaqti yetmaydi. Shuning uchun pulni olgan odamga sanab kam chiqsa ayting, kamini beramiz deymiz. O'zimiz sanamaganimizga gunohkor bo'lmaymizmi? Hurmat bilan Abdulloh, oldindan rahmat debdilar. Nozik mavzular, mana shunga o'xshagan mavzular, ertaga nizo keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan mavzular. Pulni sanashni bir qancha usullari bor. Pulni qo'l bilan sanalmasa-da, tarozi bilan tortib sanasa bo'ladi. Pulni taroziga tashlasangiz, tarozida sanalsa bo'ladi. Unga ulgurmasa, ertaga kam chiqdi pulingiz degan odam diyonatli bo'lsa, xayr, diyonatsizroq odam bo'lsa, falon pul kam chiqdi desa, unda ham nizo yuzaga chiqishi mumkin. Savdo mavzusida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'ashdan qaytarganlar. G'ash degani o'rtada biroz kadar, kir narsalar, insonning qalbiga shubha uyg'otib qo'yishi bo'lgan, mumkin bo'lgan narsalardan qaytarganlar. Noaniqlikdan qaytarganlar. Savdo qilar ekansiz, savdoingizda noaniqliklarga chek qo'yish kerak. Pulingizni sanamasdan kam chiqsa berarsiz deyishlik biroz mulohazali narsa. Juda katta adashlik bo'lib ketadigan bo'lsa, bu savdoni fosit qiladi. Hozir shunaqalar chiqyapti-yu, masalan uchun. 5000 talik tepasiga, birinchi qatoriga 5000 talik ikki tomoniga qo'yib qo'ygan, orasi 200 so'mlik. Ushnaqadan to'rtta pachka olib kelsa nima qilasiz? Mana bunaqa chiqdi pulingiz deb. Qanaqa isbotlaysiz? Janjal bo'ladimi? Janjal bo'ladi. Bu savdo sotiqda bunga o'xshagan narsalarni erinmaslik kerak, dangasalik qilmaslik kerak. Iloji borcha sanab bering, sanab olsin pulini. Ko'p bo'lsa boshqa yo'llarni qilinglar. Bir pachka pulni sanab tarozida tortinglar. Tortib qilib beringlar. To'g'ri, 1000 so'mliklarni sanash, 500 so'mliklarni sanash hozir juda qiyin. Oz farq qiladi, lekin nima bo'lgan taqdirda ham bunga o'xshagan narsalarda xalqni dangasalikka o'rgatmaslik kerak. Savdoni iloji boricha aniqlik bilan amalga oshirishga urinish
kerak? Keyingi savolimiz. Azamboy degan birodarim aytdilar. Assalomu alaykum. Ustoz, ayollarga tros taqish joizmi debdilar? Joiz albatta, ayollarga tilla taqinchoqlarni taqish joiz. Tros bo'lsa ham bo'laveradi, boshqa bo'lsa ham bo'laveradi. Ba'zilar ayoliga tros olib bermaslik uchun ayollarga mumkin emas derkanda. Endi siz so'rayotgan birodarimiz unaqa emasdir, lekin ayollarga va'da berib qo'ygan bo'lsa, olib bersa bo'laveradi, tros ham taqsa bo'ladi. Ba'zi o'lkalarda, masalan, Hanbali mazhabida ayollarning tilla taqinchoqlari ehtiyojga kiradi. Zaruriy ehtiyojlarga kiradi. Ular o'sha Hanbali mazhabiga ko'ra ayol taqadigan tilla taqinchoqlardan zakot bermaydi. Keyin nima qilishadi? Bitta ayolga 10 kilo, 20 kilogacha tilla osib qo'yishadi. Uning ichida tros ham bor, toji ham bor, bilaguzugi ham bor, oyog'igacha hamma narsasiga 10 kilo tillani osib qo'yishadi. 10 kilo tillosi bor, zakot bermaydi. Nimaga? Tillo hoja tasliya deyishadi. O'shandan kelib chiqib ayollarimizga tros taqishlik joiz. Bizning Hanafiylarda asli tilla taqinchoqlardan bitta-bitta taqilganlardan qolganlariga vesi og'irligi 85 gramdan oshiq bo'lsa, zakot beradi ayollarimiz ham. Bizning Hanafiylarda zakot beradi. Tros taqish joiz ayollarga. Xo'p, Alisher degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla, savol. Muqtadiyga iqtido qilish mumkinmi? Masalan, bizda bir kishi jamoat namoziga kechikib kelganida imomning salomidan keyin qolgan rakatni o'qiyotgan vaqtida masjidga boshqa bir kishi kelib, unga iqtido qilib o'qiydi. Shu to'g'rimi? Gap farz namozlari haqida. Alloh ilmingiz ziyoda qilib, dinga xizmatingiz davomli qilsin deb rahmat aytdilar. Amin. Alloh taolo o'zi xayrli, barakotli xizmatlar nasib qilsin. Bizning Hanafi mazhabi ulamolarimizning usullari va usullari bor. Fasod ustiga qurilgan bino fasoddir. Yoki o'zi chala bo'lgan narsani ustiga qurilgan bino chala hisoblanadi. Ha, bizda Hanafiylarda muqtadi deyilmaydi. Muqtadi masbuq, ya'ni kech kelgan odam. Imomga iqtido qilishlikda kech kelgan odamga iqtido qilib bo'lmaydi. Chunki uni o'zi namozi kemtik. Kemtik namozi bor odamga iqtido qilsangiz, sizning namozingiz ham kemtik bo'ladi. Uni iqtidosi joiz emas. Boshqa mazhablarda bor ekan, Shofiiy mazhabida iqtido qilayotgan odam nafil o'qiyotgan bo'lsa ham farzga niyat qilib iqtido qilib, innamal a'moli binniyatim namozni o'qib ketishavar ekan. Ularning o'zlarining usullari bor, bizda bu usul yo'q. Bizda butun namozga ergashishimiz kerak. Kech kelgan odamning iqtido qilgan namoziga ergashsak, namozimiz namoz bo'lmaydi. Vallohu alam. Mahir al-Mu'aqib Mu'aqli degan profil bor ekan. U mohir muaqili bo'lmasalar kerak, o'zbekcha yozib chunki tagiga. Assalomu alaykum, savol, muzika eshitsa bo'ladimi debdilar. Nimaga eshitasiz muzikani? Qur'on eshitib bo'ldingizmi yoki? Musiqa mavzusi bu mavzu to'g'risida qadimdan ulamolarimizni javoblari bor. Mutlaq har qanday musiqa harom degan odamlarga qarshi Imom Shavkoniyni raddiya kitoblari bor. Musiqani hammasi haromligiga ijmo bor deganga raddiya degan kitoblari bor.
musiqani turga bo'lib, uni turiga ko'ra ba'zi turlari joiz ekanligiga dalillar bor. Ba'zi turlarining joiz ekanligiga dalillar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida yo'q. Musiqa chalib, duf chalib, hayit kunida qo'shiq aytayotgan odamlarni, qizchalarni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam inkor qilmaganlar. Ular musiqa chalib, ashula aytayotganda kirib, uylarda yotganlar. Madinadan bir qizni olib chiqib ketishayotganda qo'shiqchilardan olmaysizlarmi, ular qo'shiqchilarni yoqtiradi deganlar. Harbiy o'yinlarni Oysha onamiz tomosha qilganlarida bo'ldingmi, bo'ldingmi deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yelkalarini tutib turganlar, ko'rib bo'lgandan keyin chiqarganlar, tushirganlar. Bunga o'xshagan dalillarni keltirishib ulamolarimiz musiqaning joiz doirasi borligiga ilmiy kitoblarida dalillarni keltirib o'tganlar. Hatto ba'zi muhaddis ulamolarimiz, Imom Zahabiy keltirgan ba'zi muhaddis ulamolarimiz bor, o'tnizda yaxshi cholardi o'tni deyishgan. Musiqa bilan shug'ullanganligi to'g'risida rivoyatlarni aytishgan. Bu bunga o'xshagan mavzularni qisqa bitta savol bilan orqasidan javobni eshitib, ha bu mashnaqa ekan devorishlik uchun bermaslik kerak. Bu savollarning javobidan oldin avvalo bilishimiz kerakki, bugungi bizni ummat, bugungi o'zbek zabon musulmonlarimiz aslan musiqa eshitishlikdan eshitmaganligi zarurroq aslida. Eshitmaslikka muhtojmiz aslida. Shu darajada shoyi bo'lib ketdiki, shu darajada ommatul balvo bo'lib ketdiki, eshitmayman desangiz ham quloqingiz tagida musiqa jaranglab turadi. Bugun biz Qur'onni ko'p eshitishimiz, bugun biz ko'proq sirat eshitishimiz, ilm eshitishimiz kerak. Lekin shunaqa bo'lgan taqdirda ham insof doirasida shariatning usullariga ko'ra joiz musiqa bor ekanligini har doim aytib kelinadi. Ulamolarimiz aytib keladi buni. Mutlaq tin etgan narsa harom deyishlik juda kuchli gap emas. Bundan ixtilof chiqarmaslik kerak. Albatta, eshitmagan odam o'zi eshitmasdan yuraverishi kerak, lekin shariatning insofi doirasida shariatda joiz degan narsalarni biz o'zimizdan yangicha tashaddud hosil qilib, yo'q, bu harom, bu umuman mutlaq mumkin emas devorishlik huquqidan o'zimizga haq yasab olmasligimiz kerak. Musiqaning joiz doiralari bor. O'sha targ'ib ma'nosida, masalan, urushga chorlov uchun, odamlarga g'ayrat berishlik uchun dufga o'xshagan, dombiraga o'xshagan narsalarni chalish urush maydonlarida. To'ylarda ayollar uchun musiqa ijozati bor. Doirasi qay doiradaligi to'g'risida ixtiloflar bor, to'g'ri. Vatan muhabbati, ota-onaga bo'lgan muhabbat, ulamolarga, ustozlarga bo'lgan muhabbatga targ'ib qiluvchi musiqalar joiz. Bunga o'xshagan narsalarga shariatning ijozati bor bo'lgandan keyin, yo'q, bu hammasi harom devorishlik dan biroz chekinish kerak. Shariat o'zingiz eshitmasangiz eshitmang, lekin shariat nomidan bular hammasi harom devorishlikdan ehtiyot bo'lish kerak, chunki mas'uliyat ortib yuklab qo'yasiz. Bu mas'uliyatdan javobgarlikka o'tib ketmaslik kerak. Jannat
Güle degen profilden savol beryaptılar. Assalamu aleykum domla. Juda muhim savol bilan murojaat qilyapman. Imkoningiz bo'lsa tezroq javob bersangiz. Taloq qilingan ayol eridan bolalari uchun nafaqa puli va yashash uchun uy-joy talab qilishga haqqi bormi? Biron hadislarda dalillar bormi domla? Iltimos so'ranaman, javob bering debdilar. Xo'p, taloq masalasi birinchi masala. Bolalar uchun nafaqa ikkinchi masala va o'zi uchun uy-joy uchinchi masala. Yoki bolalar uchun uy-joy uchinchi, to'rtinchi masala. Taloq masalasi shariat erkaklarga ruxsat bergan mavzulardan va uning o'zini asoslari, sabablari oilaning ishlari. U oilaning siyosati, ya'ni bir oila katta davlat deydigan bo'lsak, u davlatning ichki siyosati. Nima uchun taloq qildi deb hech joyda, hech qayerda hech kimni so'rashga haqqi yo'q. Nima uchun taloq qildingiz deb erdan so'rab bo'lmaydi. Nima uchun taloq oldingiz deb xotindan so'rash odobdan hisoblanmaydi. Nimaga? Chunki oilaning ichki sirlariga tegishli narsalar bo'lishi mumkin. Oilaning ichki sirlarini tashqariga ochish joiz emas. Aytib bo'lmaydi, noqulay misol uchun. Ba'zi mavzularda erkak kishi yoki ayol kishi tashqariga aytib bo'lmaydigan mavzularda taloq qilgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun taloq mavzularining sababi so'ralmaydi. Qachon masalan bir-biriga tuhmat qilish boshlagan paytida unisi o'zini aybini, bunisi buni aybini bir-biriga to'nkashligi, u qozilarning o'rnida yoki bir kishi o'zini oqlash uchun bu narsalarni aytishligi boshqa mavzu. Lekin nima sababdan taloq qildi degan gap so'ralmaydi. Taloq bo'ldi deylik. Taloq bo'lgan paytida xotin ikkita holatda bo'ladi. Yo homilador bo'ladi, yoki homilasiz bo'ladi. Uch xil holat ekan. Yoki qo'lida bolasi bo'ladi. Homilador bo'lmasa, qo'lida bolasi bo'lmasa, taloq qilingandan keyin idda o'tirish muddaticha er uni nafaqa bilan ta'minlaydi. Iddasi 3 hayz miqdorida. 3 hayz miqdorida ayol o'tiradi. Erkakni uyda o'tiradi. Erkak uni yemoq bilan, ichmoq bilan barcha o'sha 3 oylik kunlik ehtiyojlarini qondiradi. Faqat erlik qilmaydi. Taloq qilgan bo'ldi, o'rtasida taloq bor. Agar qaytadigan bo'lsa, u rajai taloq bo'lsa, qaytsa qaytaveradi. Qaytmasa shu 3 oy idda miqdorida uni joy bilan, oziq-ovqat bilan, kiyim-kechak bilan ta'minlaydi. Dori-darmon hamma narsasini qiladi. Bo'ldi, idda tugagandan keyin uni joy bilan ta'minlash, unga oziq-ovqat berish hech bir narsa qolmaydi erkakning zimmasida. Taloq bo'ldi, begona xotin u boshqa odamga nikohlanib ketishlik haqqi bo'ladi. Ikkinchi holat, xotin homilador. Nima qiladi desa, xotin homilador bo'lsa, homilasini tuqqunga qadar idda muddati hisoblanadi. O'sha muddat ichida er uni yuqoridagi ta'minot bilan ta'minlaydi. O'zi avvalo homilador xotinga taloq qilish joiz emas. Bid'at taloq hisoblanadi. Homilador xotinga taloq berishlik bersa gunohkor bo'ladi. Endi shu gunohni qildi erkak kishi. Mayli endi homilasi bilan taloq qildi. Shunga sabab bo'ldi. Ana ayol o'shanga yarasha ish qilib qo'ydi, taloq qilib qo'ydi. Nima bo'ladi? Homila tug'ilgunga qadar uni ta'minot bilan ta'minlaydi. Oziq-ovqatini, yemoq, kiyimoq, ichmoqlarini, homilaga tegishli bo'lgan dori-darmonlarini tabobat doktorga oborib olib kelishda hammasini erkak zimmasiga oladi. Tug'ildi. Tug'ilgandan keyin bola 2 yil emizilishi kerak. 2 yil muddat ichida bolaga kerakli bo'lgan oziq-ovqat ta'minotlarini qiladi. 2 yil emizishlik ayolning zimmasida bo'ladi. 2 yilgacha shu ayolni bolani emizishlik uchun ketadigan kuch-quvvatiga ta'minotni erkak qiladi. Shariatning nuqtai nazari bu. 2 yildan keyin emizikligidan chiqqandan keyin endi bola onada qoladi. Bo'ldi, bularning orasi ajralib ketadi. Endi ayol boshqa bitta erga tegaman desa, bolani undan olinadi. 2 yoshli bolani olinadi undan. Yo onaning onasiga beriladi, yoki holatiga qarab buni qaysidir ayolga o'tkaziladi. Ba'zi o'rinlarda erni onasiga o'tkazsa bo'ladi. Masalan, ayol, ba'zi ayollar bor,
bola tarbiyasi uchun noloyiq. Bola tarbiyasi uchun noloyiq ekanligini isbotlansa, u ayoldan bolani olinadi. Bunda erkakka beriladi. Xo'p. Uchinchi holat. Taloq qilingan holda ayol qandoq? Taloq qilingan ayolning farzandi bor. O'sha farzand emiziklik holatda. Uni to 2 yilgacha bo'lgan ta'minotini ota zimmasiga oladi. Shariat bolani balog'atga yetgunga qadar onada qolishligini ma'qul ko'radi. Nima uchun desa, farzandga eng ko'p mehribon ona hisoblanadi. Faqat ona noloyiq bo'lsagina undan tortib olmaydi. Buni vaz'iy qonunlarda ham, mana bu o'zimizda dunyo qonunlarida ham shunga e'tibor qaraladi, onada qoladi. Faqat onaning buzuq ekanligi, tarbiyaga noloyiq ekanligini isbotlasagina otaga olib beriladi. Faqat haliga aytgan shartlarimiz bo'lish kerak. Ona boshqa erga tegmasligi kerak. Agar ona boshqa erga tegadigan bo'lsa, endi bolani boshqa erni uyiga olib ketishligi joiz emas. Qanaqasiga bitta bolani boshqa erni uyiga olib ketiladi? Bugun u halol harom masalasini halol harom masalasiga tupurib qo'ygan odamlar bor. Biz ham ularga tupurib qo'yganmiz-u, shariatga tupurib qo'ygan odamlar bor. Farqi yo'q ularga. Har qanaqa vaziyatda, har qanday ishni qilib, o'ziga foyda ko'ringan narsani qiladi. Bitta tanishimni shunaqa qilishdi. O'sha aldab o'zimni o'ldiraman deb tegib oldi bitta tanishimga bitta buzuq ayol, keyin chiqdi buzuqligi. Mahallasida o'sha buzuq ayol bo'lganligi uchun to'y qilib, haligi kelin ko'ylak kiymadi degan narsani zimmasidan soqit qilish uchun o'rtog'imni bo'yniga osilgan, bilmagan o'rtog'im. Unga keyin o'sha taxminan 30-40 ming dollar saplattirgan. Hammasini olib, cho'ntagidan pulini o'g'irlab, boshqa erkaklar bilan ushlab olib, hamma ish bo'lgandan keyin aytadi endi to'shakda, bola to'shakda otaga nisbat beriladi. Al-waladu lil-firosh degan hadis bor. Bola to'shakka nisbat beriladi. O'rtog'imni nikohida homilador bo'lgan u ayol. Boshqa erkaklar bilan ham yurib, qo'lga tushib, taloqini bergan. Lekin bola meniki deydi. To tug'ilguncha ham meniki deb turdi. Tug'ilgan kuni boshqa bitta erkakka seni bolang deb unga nisbat berib, uni nomiga metrka olib chiqib ketdi u. Shu darajada razil, shu darajada jirkanch ayollar ham bor. Ayollarga Alloh umrlarini uzoq qilsin. Biz ayol zotini ona sifatida, singil sifatida, munis ayol sifatida qabul qilamiz, lekin shu ayol zotining iffatiga, ayol nomiga isnod keltiradigan jirkanch maxluqlar ham bor jamiyatda. Shariat pul oladigan paytida, shantaj qiladigan paytda shariat haqida gapirib turib, pul undirishlik imkoniyati bo'lmay qolgandan keyin shariatga ham tupurib, bolani boshqa odamning nomiga olib ketibdi haligi xotin. Hozir u boshqa odamning nomida, falonchining o'g'li deb metrka olgan. Harom, shariat harom qilgan buni. Nasab masalasida Allohni la'nati bo'lsin degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Qanaqa qilib bitta bolani to'shakka nisbat berilgan, otasi tayin, men otasiman deb turgan odamni bolasini o'g'irlab, boshqa bitta haromiga, iflosga, alkashga, narkomanga olib borib, seni bolang deb qanaqa qilib unga nom beriladi? Beryapti, shuni qilganlar bor. Bor, jamiyatimizda yashayapti hozir shular. Bu shariatga tupurib qo'ygan odamlar bular, biz ham ularga tupurib qo'yishimiz kerak. Bularni basharasini ochishimiz kerak. Nasab degan narsa bor, etdi u bola katta bo'ladi. Balog'atga yetadi. Mahallasida yurgan odamlar aytadi, "Voy, seni otang boshqa edi" deydi. U bolaning tamom yila hayotini barbod qilib oldi haligi buzuq ayol. 3-4 so'm pul uchun, ya'ni 5-6 so'm pul uchun shu ishni qildi. Ota haqli bo'ladi nom berishlikka va ota u bolani
ayol boshqa erga tegadigan bo'lsa, olishga haqli bo'ladi. Boshqa odam topilmasa. Ota agar inkor qilsa, meni bolam emas bu, menga tegishli emas desa, unda boshqa mavzu. Otasi men, otasi men deb tursa, bola menga tegishli deb tursa, uni boshqa bir odamni olib kelib, seni bolang shu deb nomiga o'tkazib, familiyasini berib, uning falonchining o'g'li deb yozdirish Allohning, farishtalarning va barcha insonlarning la'natiga loyiq ish hisoblanadi. La'nati odamlar hisoblanadi shular. Nimaga? Nasab buzilib ketadi, nasab. Ertaga u bola balog'atga yetadi. Falonchini o'g'liman deb o'ylaydi. Metrikada shunaqa, pasportda shunaqa. Vaholanki boshqaning o'g'li. O'sha boshqaning qiz farzandi ham bo'lishi mumkin. U qizni yaxshi ko'rib qolsa, unga sovchi bo'lsa, bilmaydi otasi kimligini. O'zini singlisi bilan uylanib qolmasligiga kim kafolat beradi? Hech kim kafolat bermaydi. O'shanga Rasululloh Allohning, farishtalarning va barcha insonlarning la'nati bo'lsin deganlar. Shuning uchun bunaqangi odamlarni Payg'ambar alayhissalotu vasallamning guvohligiga ko'ra la'nati insonlar deyiladi. Nasab masalasi ehtiyot bo'lish kerak. Men hatto ba'zi ulamolarning gapini ham eshitganman. DNK masalalari borki, DNK. DNK masalalari ham shariatning al-valadu lil firosh qoidasiga qarshi yurmasligi kerak aslida. Farazan deylik, bir ayol zino qildi, boshqadan bola orttirib olgan, lekin nikohida falonchining xotini. Bola o'sha falonchiga nisbat beriladi aslida. Zino bilan nasab sobit bo'lmaydi. Nikoh bilan nasab sobit bo'ladi. Chunki DNK ertaga ilmiy asoslarga ko'ra adashibmiz biz. DNK masalalarida mana bu 24 ta formuladan 4 tasi to'g'ri kelmasa ham falonchining bolasi bo'lavorar ekan, biz adashgan ekanmiz deb ilmiy haqiqatda adashganligini tan olsa, shuncha DNKga asoslangan oilalar, nasablar nima bo'ladi? Shuning uchun shariat ilmiy asoslarga albatta murojaat qiladi, lekin ilmiy asoslar shariatni o'zgartirmaydi asl hukmlarini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al-valadu lil firosh deganlar, to'g'ri, bu gaplar nodir gaplar, ba'zi ulamolar aytgan, ba'zi ulamolar yo'q, isbotlandimi, bunga davom etishimiz kerak degan, lekin bularni ham gaplarida jon bor. Shuning uchun farzand masalalarida, oila masalalarida, taloq masalalarida, er ayolni nafaqasini qilishlik mavzularida nozikroq mavzular avvalo insob bersin. Taloq masalalarini Alloh subhanahu va taolo o'zi kamaytirsin. Yaxshi mavzu emas. Oilalar birgalashib yashab ketish kerak. Taloq ham yaxshilikchi bo'lish kerak. Janjal, urush, to'polon bir-biriga shantaj qilib, bunaqa baqir-chaqir bilan emas. Yashasa yaxshilikchi yashasin. Ajrashsa yaxshilikchi ajrasin deydi Alloh taolo oyatda. Bu mavzular zarurat yuzasidan qilinadigan mavzular. Bir kishining pulini undirish uchun, dom undirib, uy undirib olish uchun, falonchidan bola qilib olishlik uchun qilib, buni orqasidan ko'p jinoyatlarga qo'l uradigan odamlar jamiyatdagi eng buzg'unchi odamlar hisoblanadi. Bu Jannat guli profilidagi singlimizmi, kim savollariga biroz kengroq bo'lib ketdi javob. Quyoshga qaramasak qorong'i bo'lib qolyapti. Xullas, nikoh masalasi edi. Demak, o'sha aytganimiz, birinchi o'rinda taloq mavzusi. Taloq qilingan ayol homilador bo'lsa, homilasi tug'ilguncha va emizikligidan chiqqunga qadar erkakning nafaqasida bo'ladi. Ya'ni bolani nafaqasini, sutni nafaqasini bola erkak qiladi. Balog'atga yetguncha bola ayolning qo'lida bo'lishga haqqi bor, modomiki boshqa turmushga chiqmasa. Keyin balog'atga yetgandan keyin bola yo ota bilan yo ona bilan yurishligida o'ziga ixtiyor beriladi. Bu shariatning qoidalaridan. Endi taloq qilingandan keyin, iddasi chiqqandan keyin bo'ldi, u xotin boshqa erga tegib ketadigan bo'lsa, u xotinga uy bilan ta'minlash, boshqa mavzular yangi erning zimmasida bo'ladi. Bundan talab qila olmaydi. Vallohu a'lam, umumiy xulosa shundan iborat. Savollarimiz tashab turishgan edi bu yerda.
Jahongir Raxsiyev degan birodarimiz. Zaryadkamiz kamayib qoldi. Bismillah. Zaryadka oldimikin? Oldi. Xo'p. Jahongir Rizqiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim bor edi. Tahoratni qilsam u oyoq yuvishni boshqa joyda yuvsa bo'ladimi debdilar. Vojib ma'nosida, farz ma'nosida joiz bo'laveradi. Lekin tarki sunnat bo'ladi. Tarki sunnat ya'ni sunnatga ko'ra tahoratni bir boshlaganda oraga boshqa amal aralashtirmaslik kerak. Tahoratni boshlaganda tartib bilan qilish kerak. Bu sunnat amallardan. Endi bir odam g'usl qilayotgan bo'lsa, g'uslda tahorat olib, g'usl qilib chiqib ketgunga qadar oyog'ini tagiga suv to'planadigan bo'lsa, unda bunga ruxsat bo'ladi. G'uslni tahoratni qiladi, g'uslni qiladi va oyog'ini chiqib boshqa joyda yuvadi. Bu joiz. Oraga narsa qo'shishlik, ya'ni betingizni yuvdingiz, narroqqa borib qo'lingizni yuvdingiz, narroqqa borib mas tortib, narroqqa borib oyoq yuvsangiz, tahorat bo'ladi, lekin tarki sunnat bilan amalga oshgan hisoblanadi, afzal amal emas bu. Xo'p. Qayerda siz deyaptilar? Yerni jannatlardan birdaman. Yangi Qo'rg'on degan joydamiz. Yangi Qo'rg'on joyida Eco Park degan joy bor ekan. Ya'ni shunaqa hozir ajab tovur nomlar bilan nom qo'yishyapti. Eco bu tabiiy degani, park degani bog'. Men o'zbekchasini aytdim. Tabiiy jannatdamiz ya'ni. Yer jannatlari. Bu gapimni ham har xil tushunib olib poylab turganlar ko'p meni. Yerda jannat bor dedi deb ettigan u 3 ta 4 tasi roliga ham qiladi. Abror yerda jannat bor dedi deb. Kuzatuvchilarimiz ko'p ya'ni bilamiz. Hop. Moyida Muhammedova degan singlimiz savol beryaptilar. Biror ishchini boshlig'i bolasi kasal bo'lsa, ishidan ruxsat bermasa, zulm qilgan bo'ladimi? Sizdan Alloh rozi bo'lsin debdilar. Savol biroz umumiyroq savol. Ba'zi ishlar bor. Ruxsat so'rasangiz, boshliqqa zulm qilgan bo'lasiz. Misol uchun deki, marojna chiqarayotgan kompaniyalar bor. Bitta joyda bir kishi doim upakovkasiga qo'lida masalan konveyer aylanadi, bir kishi uni taxlab turish kerak. Siz javob so'rayapsiz, bolam kasal bo'lib qoldi deb. Sizga javob berib yuborsa, o'sha joydagi ishchi yo'q, o'sha kundagi bitta katta firma to'xtaydi. 20-30 ta odamga ish bo'lmay qoladi. U shunaqa holat ham bo'lishi mumkin. Bu degani bolasi kasal bo'lsa javob berib bo'lmaydi degani emas. Ya'ni savolni bunday uslubda bermaslik kerak. Ya'ni aslida men mazlummanku ya. Menga javob bermaganligi uchun mazlummanku men, bolam kasal-ku, nimaga javob bermayapti? U zolimmi, zulm qilgan bo'ladimi degan uslubda bermasligimiz kerak. Savol bergan singlimizga hayotlariga tegishli savolimiz buni bilmayman. Umumiy ma'noda savol odoblarini aytayapman. Savol odoblariga ko'ra ishdan ruxsat so'rashlik shar'iy uzr bilan bo'lsa, oldindan ogohlantirib ruxsat so'rasa albatta bo'ladi. Ruxsat bermayotgan odam niyam shar'iy uzri bo'lsa, u ham shar'iy uzrga ko'ra ruxsat bermaslikka haqqi bo'ladi. Agar bunaqa narsalarda yengillik qilsak, bir odam shunaqa javob bermasa zulm qiladi desak, bunaqa holatlarda intizom o'rtadan ko'tariladi. Boshliqqa itoatsizlik, ishga loqaydlik bir odamga zarar yetkazib, boshqa odamga foyda beraman qilib, xullas
ortada intizomga putur yetadi. O'shani oldini olish uchun ikkala tomon kelishish kerak. Farzandi kasal bo'lib qolsa, Alloh taolo shifo bersin, avvaldan ogohlantirish kerak. Farzandim kasal, o'rnimga falonchi ishlab tursin, yoki yonidagi dugonasidan yoki sherigidan iltimos qilish kerak. Meni o'rnimga shu mavzularni siz yopib turing, men bildirmay turing deyish kerak. Ya'ni kelishuv asosida bo'lish kerak. Bo'layotgan mavzu haqida savol berayotgan bo'lsangiz, bu javobim u bo'layotgan mavzuga aloqasi yo'q. Umumiy ma'noni aytayapman. Bu bo'layotgan mavzuga o'sha o'zaro holatni o'rganib, ikkala tomonning holatiga ko'ra javob berish kerak bo'ladi. U hozir bizni mavzuyimiz emas. Qurbonlikka aytsak kelasizmi debdilar. Ish qilib Yaponiyada emasmi aytadigan joyingiz? Otabek Muxtor Ali. Xo'p. Abu Isroil Yaxshilik profildan savol beryaptilar. Erining akasi nomahram bo'ladimi, yo'qmi debdilar. Nomahram bo'ladi. Nomahram bo'ladi. Erining akasi nomahram bo'ladi. U bilan alohida qolishligi joiz emas. Safarga u bilan birga chiqishligi joiz emas. Chunki masalan ukasi vafot topib qolsa, ukasining xotinini akasi olishligi joiz bo'ladi. Mahram orada nikoh yurmaydiganlarni mahram deyiladi. Nikoh yurmaydi. Masalan, opangiz, singlingiz, onangiz, ammangiz, xolangiz, qizingiz, nabirangiz, momo, bular hammasi mahramlar. Nimaga nikoh yurmaydi? Bular bilan safarga chiqsa bo'ladi, yolg'iz qolsa bo'ladi. Lekin akaning ya'ni xotinni erini akasi bular bilan nikoh yuradi. Vaqtincha hozir nikoh yurmaydi. Ukasi borligi uchun. Agar bular o'rtada nikoh masalasi ukasi bilan buzilsa, akasiga u joiz bo'ladi. Vafot topsa misol uchun. O'shanga o'xshagan narsalarda aka nomahram hisoblanadi. Ergashev Elyor degan birodarimiz. Abror aka, ba'zi do'stlarimiz hazil qilib xristianlarning dini, ya'ni qo'lini ikki ko'kragiga peshonasiga tekkizib ko'p hazil qilishadi. Shu gunohmi debdilar? Bu gunoh emas, bu shirk bu. Bunga o'xshagan narsalar na'ud billah ehtiyot bo'lish kerak. Sal qattiqroq gapirish kerak ba'zi odamlarga ham, buni ulamolarga ham, imomlarimizga ham yetkazish kerak. Nikohiga fasx ham tushib qolish ehtimoli bor. Agar bunga e'tiqod qilsa, qilgan haji botil bo'ladi. Qaytadan haj qilish kerak bo'ladi. Xavfli narsa, xatarli narsa. Qanaqasiga u Xudo uchta degan narsani hazillashib bo'ladi? Qanaqasiga? Iymon hazilmidiki? Alloh taolo Innahu laqawlun fasl va ma huwa bil hazl degan. Bu Qur'on keskin ajratuvchi, fasl qiluvchi oyatlardan iborat. U hazilmas u. Din hazilmas, iymon hazilmas. Allohning shiorlari hazil qilib bo'lmaydigan narsalar. Qanaqasiga din, iymon, e'tiqod mavzusida hazillashadi? Joiz emas. Odamlarni kuldirish uchun, ozgina o'ziga odamlarning e'tiborini tortish uchun bunday ishlarni qilishlik xatarli, oqibatidan yaxshi narsalar kelib chiqmaydi. Ogohlantirish kerak, ehtiyot bo'lish kerak ular. Bunaqa narsalardan umuman mutlaq qaytish kerak. Xuddi borib, Xitoyga borib, butga sajda qilgan bilan bir qildi.
hazırlaşıp sacda kıldım degen izlen kana kızı hazır boladı. Dinden çıkadı odan. Abduazizov degan birodarimiz. Assalomu alaykum, savol. Masalan, bir odam bekor yurgan, odamga ish topib bersa-yu, lekin masalan kuniga 100 so'm olasan, lekin menga ish topib berganim uchun 10 so'm berasan deb kelishsa, ikki taraf rozi bo'lsa, shu shartnoma halolmi debdilar. Bu ham ommaviy balvo bo'lib ketdi. Noto'g'ri shartnoma bu. Bir marta ishtob berishlik uchun qandaydir o'sha ishtob berishlikka qilgan xarajatlari, harakatlari uchun mablag' olishligi joizdir. Bu o'zi muruvvat kamayib ketganligidan joizdir deyapman men. Aslida muruvvat qilish kerak, ishga joylab qo'yganligi uchun savob umidi ham bo'lish kerak musulmon odamda. Endi mayli pul olmoqchi, ishga joylab qo'ydi, yugurib qildi, tanish topdi, benzin sarfladi, vaqtini sarfladi. Xo'p, 10 so'm olsin. Lekin ishga joylagandan keyin keyingi oylikda, keyingi ishlarda buni aloqasi yo'q. Bu har doimiy shaklda unga bog'liq bo'lib qolishligi yo'qdi, bunaqa narsa yo'qdi, u qulimaski. Nima shartnoma asosida oladi? Qanaqa roziligi yo'q, e? Rozi bo'lib qolsa bo'ldi, shartnoma joiz degan gap yo'qdi. Zinokorlar ham bor, bir-bir bilan rozi bo'lib zino qilishadi. O'zaro kelishuv asosida qilishadi. Poraxo'rlar ham kelishadi, porani kelishib berishadi. Kelishuv asosida bo'ldi, halol bo'ldi degan gap yo'q. Kelishuv bo'lish kerak va shartnoma halol bo'lish kerak. O'zaro rozilik bo'lish kerak albatta, lekin rozilikdan tashqari shartnoma halol bo'lish kerak. Bir oy ishlagan pulingdan menga 10 so'm berasan, ishga joylab qo'yganligim uchun. Bu ham pora asosida bo'lsa joiz emas. O'zi bir joyda ishlab turibdi. Haqiqatda vakansiya bor. Kelgan odamni ishga joylash kerak. Yo'q, sen 10 so'm menga berasan, pora, harom ish, oylik olyapti o'zi shundoq ham. Yo'q, Koreyaga borishlik uchun dokument qilib beradi. Uni yugur-yuguriga harakat qiladi. Bo'pti, bunga 10 so'm olsin xizmat haqini. Lekin borib ishga joylagandan keyin, joylangandan keyin undan har oyga 10 so'mdan pul olib turishligi joiz emas. Shariatni hurmat qilgan, yegan ovqatini halol haromiga e'tibor bergan, vijdoni pokiza musulmon birodarlarimiz bu mavzularda ko'zimizni ochaylik. Bu mavzularda so'ramagan odamlarga bizda javobimiz yo'q. Ular shundoq ham xohlagan ishini qilaveradi. So'ragan odamlar muruvvatliroq bo'laylik. Insofliroq bo'laylik. Topayotgan mablag'imiz birovning mehnati evaziga bo'lmasin. Ertaga u odam o'sha ishxonasida muammoga uchrab qolsa, har oydan 10 so'mdan olib turgan odam unga hech qachon o'sha zararini to'lab bermaydi. O'zida ekan aybni bo'yniga yuklaveradi. Shuning uchun shartnomada hali aytganimizdek, bir martalikka kelishib, sizni men ishga joylayman, pora emas, yugur-yugur qilaman, falonchi bilan tanishtiraman, falonchi pul olaman desa mayli. İkinci ay, üçüncü ay, her işlegen ayınca 10 somdan menge verip durasam dese, bu caiz mez. Wallahu a'lam. Abrorbek Axunov, dinilarda firqa-firqa bo'lib bo'linib olmaylar degan hadisni tafsir qilib bersangiz, tafsir hadisni tafsir qilib berishim kerak ekan. Bunaqa hadis yo'q, oyat bor. Aynan bunaqa emas, shu ma'noda oyat bor. Nadir oyatu boru. Lasta minhum fi shay. Yuqorisi qanaqa edi?
الذين آيات كريمة يسيك ميت باشه إن الذين فرقوا دينهم إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء آيات كريمة dinlarida tafriqa tafriqa bo'lib olib va kanu shiyan tarafkash bo'lib olganlar ga sizni aloqangiz yo'q deyapti Alloh taolo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan yo'l unday emas. Dinlarini tafriqa tafriqa qilib olishlik. Bu aqidada bo'ladi asosan. Aqida ahli sunna val jamoaning aqidasi turibdi, sobit. Buni matnlari turibdi. Katta karvoni turibdi, ulamolari turibdi, manbalari, kitoblari turibdimi? Bir odam chiqsa-ki, aytsa-ki, qadar yo'q. Hech qanaqa qadarga iymon keltirmaslik kerak desa, bu demak va kanu shiyan bo'ldi. Bitta toifa bo'lib oldi bu. Bitta tarafga o'tib oldi. Yoki bittasi chiqdi-da, menga ergashmaganlar hammasi kofir deyapti, xavorijlar. Alohida jamoa bo'lib oldi. Butun boshli tarixdagi ulamolarni, ahli sunna val jamoaning karvonini xatoga nisbat beryapti. Imomlarimizdan Hanafiy mazhabini mashhur tarjih ahllaridan Ali al-Qori rahimahulloh Fiqhul Akbarni sharhida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan hadisni sharhlaganlar Fiqhul Akbar demas ekan, bu Mushkotni sharhida sharhlaganlar. Mushkotda shu hadis kelgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummatim 70 nechchi toifaga bo'linadi deganlar. O'sha 70 nechchi toifani 14 ta jabhaga bo'lib, 14 ta jabhaning har bittasi nechtaga bo'linishini ro'yxati bilan berganlar Ali al-Qori. 73 tiga chiqarganlar. Bu endi biroz ilmiy ish bo'lgan. ilmiy yondashuv. O'sha joyda hammasi aqidada, e'tiqodda ixtilof qilgan odamlar. Ular ichida shiyalar bor, xavorijlar bor, mutazilalar bor, jabriylar bor, jahmiylar bor. Hammasini umumiy batillarini keltirib, ularni keyin tafriqalar aytganlar. Demak, yagona yo'l ahli sunna val jamoaning aqidasiga ergashish bilan bo'ladi. Fiqhda 4 ta mazhab aqidada yo Maturidi yo Ash'ari ahli sunnaning aqidasi hisoblanadi. Mana shu yo'lni ushlaganlar dinlarida tafriqa qilmagan odamlar bo'ladi. Bularga kim xilof qilsa, ular dinda tafriqa qilyotgan, o'zlaricha yangi maslak tuzayotgan odamlar hisoblanadi. Abrobek Oxunov davomida yana shu mavzuga aloqadorroq gap gapirdilar. Bizda o'zbeklarda bir gap ko'p ishlatiladi. Ya'ni ota-bobolarimizga taqlid qilamiz deyiladi ko'p joylarda. Axir ota-bobolarimizni surishtirib ko'rilsa, majusiy bo'lib chiqadi-ku debdilar. Astag'firulloh. Shunaqa bo'lib chiqadimi siz ota-bobolaringizda majusiylar bo'lganmi? Qaysi asrni aytayapsiz siz? Ey ota bobolarimizga ergashamiz degandagi oyati karimadagi mushriklarga aytilgan oyat agar hukm ma'nosida biz falon ishlarda mushriklarga ergashamiz deyilsa, ota bobolarimiz shunaqa qilingan deyilsa, unda u gapga e'tirozimiz to'g'ri, noto'g'ri gap gapirayotgan bo'ladi. Lekin bizning ota bobolarimiz Hanafiy mazhabida bo'lishgan, ota bobolarimiz Maturidiy bo'lishgan, ota bobolarimiz tariqat ahllari bo'lishgan, tasavvuf namoyandalari bo'lishgan, Naqshbandiy tariqatida bo'lishgan desa, buni yomon tomoni yo'q. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning rasul bo'lib kelganlarini Alloh taolo Qur'oni Karimda bid'at mas degan, yangilik mas edi bu degan. Payg'ambardan oldin ham payg'ambarlar kelgan edi degan. Nimaga payg'ambar kelsa sizlar unga qarshi chiqyapsizlar? Avvalan payg'ambarlar bor edi-ku degan. Bu endi payg'ambar chiqadi degani emas. O'zidan oldingilarda ham haq yo'lda bo'lganlar bo'lgan,
ularga ergashganlar bo'lgan degan ma'noda bu gaplarni gapirsa bo'ladi. Lekin bu mezon emas. Asl mezon ota-bobolarga ergashish emas. Asl mezon haqqa ergashish. Ota-bobolarimiz haqda bo'lishgan bo'lsa, ota-bobolarga ergashamiz. Ota-bobolarimiz haqqa ergashmagan o'rinlar bo'lgan bo'lsa, biz ularga istig'for aytamiz, u yo'ldan yurmaymiz. Islomdan oldingi majusiylarga ergashamiz demaydi. Hozirgi odamlar birortasi ota-bobolarimiz deganda o'sha mazhab ulamolariga ergashgan bobolarimizni, musulmon ulamolarimizni aytadi ko'pincha. Endi bu birodarimiz o'sha islomdan oldingi majusiylarga ergashamiz deb ota-bobolarga ergashamiz deyotgan bo'lsa, bu gapning botil ekanligi savol berib o'rganiladigan narsa emas. Ma'lum u. Ertalab quyosh chiqib, quyoshni ko'rsatib, shu quyoshmi degan savolga o'xshagan gap bu. Bunaqa savol berilmaydi, ya'ni. Mushriklarga, ota-bobolarimizga ergashamiz deb mushriklarga ergashilmaydi. Majusiylarga ergashilmaydi. U zaruriy ma'lumotlardan u. Uni hamma bilish kerak bo'lgan ma'lumotlardan. O'zbekiston uzun degan profildan savol beribdilar. Assalomu alaykum domla. Shahrixondagi Hasan domla hamma kasalliklarni davolayotgan ekan. Shunga ishonsa bo'ladimi? Ma'lumot bersangiz iltimos debdilar. Avvalo men tabib emasman. Tabiblik soham o'qigan emasman. Ya'ni tibbiy sohaning haqiqatda shu tibbiy sohaga aloqador odamlardan so'rash kerak. Va bu tibbiy sohada ularning haqiqatda to'g'ri yo'nalishda davolayotganligini ilmiy asosda o'rganish kerak. U har xil roliklarda tarqab yotibdi. Bunga o'xshagan narsalar u odamning haq yoki botilligiga dalolat qilmaydi. U odamning haq yoki botilligini ilmiy mutaxassislar borib o'rganish kerak. O'sha mutaxassislarning ilmiy xulosalariga ko'ra ularga borib keyin davolanish yoki davolanmaslikni hal qilish kerak. Odatda odamlarni jalb qilishlik uchun alhamdulillah, bismillah degan kalimalarni, mashaalloh kalimalarni, la havla va la quvvata illa billah kalimalarini ishlatadiganlar ko'p bo'ladi. Bular bilan o manaqa kalimalarni ishlatyapti-ku, bu to'g'ri tabib bo'lsa kerak deb unga klient bo'lib olinmaydi surishtirmasdan. Tajriba quyonchasi emassiz siz. O'zingizni borib bir odamga topshirib, qani meni bitta tajriba qilib ko'rinchi deydigan. Ilmiy asosga ergashishimiz kerak. Sardorbek degan birodarimiz ikkita savol beribdilar. Birinchisi, assalomu alaykum va rahmatulloh. Tahoratdan so'ng o'qiladigan shukr namozidan hosil bo'lgan savobni ota-onamga hadiya, hayot deyaptir. Hadiya bo'lsin deyishlik joizmi? Bu badaniy ibodatlarni savobini o'tganlarga bag'ishlash ma'nosida ixtilof bor. Ba'zi narsalar bor. O'tganlarga yoki tiriklarga bag'ishlashlikda muttafaq joiz emas deyishgan. Ba'zi narsalar bor, muttafaq joiz deyishgan, ittifoq qilingan holda joiz deyilgan. Ba'zi narsalar bor, ixtilof bor. Masalan, namoz, roza palonchining nomiga o'qib qo'yib bo'lmaydi. Unga atab bo'lmaydi. Bunda ittifoq bor. Sadaqa, moliyaviy ibodatlar, palonchining qarzi, pustonchining nomidan moliyaviy savob umidida sadaqot qilib bag'ishlash muttafaqun alay, hamma ijmo qilgan joiz. Lekin Qur'on qiroatiga o'xshagan duolarni o'tganlarga bag'ishlashlikda ixtilof bor. Bizi hanafiylar joiz deydi, shofiyaylar joiz emas deyishadi. Shunga o'xshagan holat. O'qigan shukr namozingizni, ya'ni tahoratdan keyin o'qiladigan namozingizni ortidan
ota-onangizga istig'for aytishingiz, ularning haqlariga duo qilishingiz inshaalloh siz xohlayotgan o'sha qalbingizda turgan ota-onangizga qilmoqchi bo'lgan yaxshiligingizni o'rnini to'ldiradi inshaalloh. Bir kunda necha oyat o'qisak Qur'onning ustimizdagi haqqini ajargan bo'lamiz debdilar. Qur'oni Karimni bir oyda bir marta xatm qilishlik yaxshi odatlardan, sunnat odatlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni targ'ib tavsiya qilganlar. Qur'ondan hajr qilishlik, ya'ni Qur'ondan yuz o'girib ketishlik gunohi kabiralarda sanalgan. Imom Zahabiy Kaboirda keltirganlar. Qur'ondan yuz o'girishlik, o'qimay qo'yishlik. Bu nima bilan hosil bo'ladi desa, bir yilda bir marta xatm qilmasa, Qur'ondan yuz o'girgan bo'ladi. Bir yilda bir marta yo'q deganda xatm qilish kerak. Endi 360 ni demak kuniga haqqini ado qilaman, Qur'on meni zimmamdagi narsa bo'lib qolmasligi uchun desangiz, kuniga 2 betdan o'qishingiz kerak ekanda. Eng kamida bir varaqdan o'qishingiz kerak ekan. Har kuni bir varaqdan o'qisangiz, bir yilda xatm bo'ladi. Lekin bu o'ta dangasa odamlarning ishi. Ma'qul gap. Bir oyda bir marta xatm qilish kerak. Qorilarimiz 3 kunda xatm qiladi. 3 kunda. 7 kunligi bor, 10 kunlik xatm qiladiganlar bor, 15 kunda xatm qiladiganlar bor. Alloh taolo bizlarga Qur'onni o'zi qalbimizni bahori qilsin. Oxirgi savolni o'qiymikin asr bo'lib qoldi bizda. 4 minut qoldi. Bo'lmasa savolimizni to'xtatamiz, asrga kirib chiqamiz, nasib bo'lsa charchab qolmasak, tomog'imiz bo'g'ilib qolmasa davom ettiramiz. Bo'lmasa yana keyingi suhbatlarimizda gaplashamiz. Alloh taolo duo so'raganlarga qalblaridagi niyatlaridan ko'ra afzalini Alloh taolo bersin. Qilayotgan ishlarimizga barakotlar bersin. Xato nuqsonlar bizni o'zimizni va shaytonning vasvasasidan, to'g'ri topgan gaplarimiz Allohning tavfiqi inoyatidan, Xudo taolo kamchiliklarimizni kechirsin. Safardagi musofirlarimizga Xudo taolo o'zi nusrat bersin. Bemorlarimizga shifo bersin, ayollarimizni insofini, hayosini, iffatini ziyoda qilsin, erkaklarimizning rujulatini ziyoda qilsin, barchalarimizni haq yo'lda bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.